Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilar. Bugungi videomizda qo'ylar haqida bo'ladi. Ya'ni bo'g'oz qo'ylar, inabola, qo'chqorlar ham bor ekan. Qo'chqor 50 ta qo'y bor ekan. 50 ta. Ha, qo'chqorlar ham bor ekan. Shularni Aha, hozir mana bularni tushirdik. Aha, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Video syomkamiz Farg'ona viloyati 3 ko'prik tumani Qumari qishlog'idan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini Sallohaga, keyin kommentariyani boshiga qo'yib qo'yamiz. Aloqaga chiqib Yana ham to'liqroq ma'lumot olishlaring mumkin. Aka, bu yerda qanaqa qo'ylar endi bular? Bu hisori qo'ylar aka. Bular hisori. Ha. Hammasi bo'g'oz. Xudo xolasa fevralda oxiriga aka. Fevralda oxiriga ko'payishadi. Ishlari qanaqa? Ishlari hozir aka, bir boshdan qo'yamiz. Ha. Yaxshi. Mana shu o'tdi tushar emas. Ya, ko'rgan bo'lsangiz, aytib ham, a, bo'pti. Bittasini ko'rsataylikchi. Endi hali nima bo'lmasin, mana 4 tish bo'lyapti endi. 4 tish, ha. Ikkisi yordi mana aka. Tushunarli, bunisi 4 tish ekan. Bo'ldi gapi. Ha. Mana 3 tug'ishlar, 3-chi tug'ishi. Gap yo'q. Aka, buni endi narxini yopishtirib aytadigan bo'lsak, mana ketishlar. Gap yo'q. Bu yerda egizchilari ham bormi? Seni xudo biladi aka. Ha. Tashlar aka. Ha, 2 tish bo'ldi. Gap yo'q. O'sha birinchi, ikkinchi, uchinchigacha ekan-da bo'g'oz. Bitta qo'yim bor, uchinchisi qolgan, birinchi, ikkinchisi. Qo'g'oni birinchi, ikkinchisi. Hisori qo'yaki. Toza hisori. Chetdan kelgan dedingiz, ha? Chetdan kelgan. 1 hafta 10 kunlik kafolati bor ekan. Ha, yeb ich sog'ligiga mana garantiyalari bor ekan. Aka, buni narxini endi o'zingiz chiroyli qilib. 3 milliondan kami bor aka. 3 milliondan kami bor. Bor aka. Dastavkasichi. Dastavkasi aka O'zbekiston bo'ylab bepul aka. Ha, nechta olish kerak endi masalan? Endi masalan 10 ta olsam, bu vodiydagiga, nimanagiga? Voha tomonlarga? Voha tomonlarga 10 tasi bepul. Bepul. A, vodiygacha? Vodiyga aka? Bepul shunday. Shunday. Obo beriladi. Oborib beriladi ekan. 3 milliondan kami bor, hurmatli obunachilar mana. Aka, shetdan kelib olib ketsa, yo'lda qilib berasizmi, xohlasa? Aka, tushirib beraman aka men. Kami bor. Kami bor. Kami bor. Aytilishi 3 million so'm, hurmatli obunachilar, kelib ko'rib, tanlab olib ketaverasizlar. Bitta narsada aka, hozir mana sariq qo'ylar turibdi aka, hozir so'ydirsam aka 75 million so'm bo'ladi aka. Ha. 40 kg o'sh bo'lgan sariq qo'yim. 3 million bo'ladi, lekin qonida bolasi va uvoli bor aka. Ha. Tushunarli. 3 million kami bor aka. 3 million so'm kami bor. Xo'sh, gap yo'q. Mana hurmatli obunachilar, bo'g'ozlari kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Bu yerda o'sha egizi ham bo'lishi mumkin. Xudo xolasi bo'ladi. Xudo xolasi bo'ladi. Ha, ha. Uzog'imi endi? Ha, uzoq fevral. Mabodo tug'maganiga men bitta-bitta qo'zib beraman. Ye, gap yo'q. Gap bitta, shirtdan-pirdan gap bo'lmaydi. Ha, ha. Hammasi. Bir taraf mana pardoz-mardoz endi narsa qilmaymanmi? Qilingani yo'q, o'z xat tushirdik. Qon mashina tushirildi. Ha, ha, mana. Aloqaga chiqurasiz, endi keyingi partiyasini ko'rsatamiz, xudo xolasi. Ha, ha. Mana bu yerda qo'y juda ham serob ekan. Bo'ldi. Mana. Aka, yana qo'zilardan keladimi xudo xolasa? Qanchadan sotdingiz? Ya, haydoraymi? O'tkaylik. Hozir 2 oydan keyin mashinalar. Ha, baqa tushdim. Ha, bo'ldi. Endi o'chib turib. Mana hurmatli obunachilar. O'tkaylik, qanchadan sotdingiz qo'zilarni? O'sha eng arzon sizda bo'lgan. 750 ming 800 ming so'm. 750 ming 800 ming qo'chqor sovlig'i farqi yo'q. Mana bu yerda o'sha bolalari ham bor ekan. Bu tomonda ham mana sirop ekan akamizda qo'y. Bo'ldi. Tashqa chiqib turaver ekan. Hurmatli obunachilar, mana bu yerda mana bablar hammasi qo'chqorlar ekan. Adashmasam bularni ham ko'rsatamiz, xudo xolsa chiqarib. Mana hurmatli obunachilar, bular endi dehqonchilik ekan. Akamiz o'zi cho'lda nima qilasizmi yo qirdami? Yo'q, o'zimizni chorva qo'ylar bor, shuning bollari ekan. Ha, ha. Inabola qo'ylar. Bu yerda bo'g'ozi ham bor, inabolasi ham bor. Aka, 8 ta nima bor aka? Inabola bor. Ha, ha. 4 ta bo'g'oz bor aka, 7 uy bo'g'oz. 7 uy bo'g'oz, yaqin. Ha, ha. Aha, 7 uy bo'g'oz, gap yo'q. Bollari nima? Bollari aka 8 tasi hammasi chevar, qiz bola. Hammasi. Ha, ha. Ko'paysin ekan-da. Gap yo'q. Yaqinda tug'ilib chiqdi-la, 1 hafta 10 kun. 1 hafta 10 kunlik ekan, tushunarli. Tishlari chaka bularda. Mana hurmatli obunachilar, tishlarini ko'rsatamiz, mana inobollar ham. Shu tumshuqoqini ko'ring aka. Ha, ha. Qaysi ish tug'ishdan? Shuncha tug'ishi. Gap yo'q. To'xtatib turaymi? Tushunishdi. Ha, bo'ldi. Bas to'xtatib turamiz. Mana hurmatli obunachilar, tishlarini yana ko'rsatamiz. Qani? Mana ikkita bo'g'oz, ikki tish. Mana bitta bo'g'oz aka, mana shu bitta bo'g'oz. Ha, ha. Mana ikkinchi bo'g'oz, xudo xolasa. Bunisi juda yaqin ekan. Ha, ha. Tushunarli. Aka, keyin bular ham hisormi, o'zimizning shetimiz? Aka, bular endi o'shanga chatishgan aka. Gibridlar, ha? Ha, bular
Xisori deb aka, xisori qo'y bitta bo'lmaydi aka. Xisori xisori deb sotiladi aka. Ha, 100 bitta bo'lmaydi, 100% bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi aka. Qarishdan o'sha o'ra tepada bo'ladi aka. Yolg'on gapni sotish kerak yo'q. Gap yo'q. Bular endi ularga chatishgan gibridlar ekan. Aytamiz. Ularga aytibdi bonus qilib yuboramiz aka. Ha-ha. Bittadan bo'g'oz qo'yni pulini berishadi bolalar harakatiga. Yo'q gap yo'q. 2.5 milliondan o'tib beraman. 2.5 milliondan kami bor. 2.5 milliondan o'tib beraman aka. 2.5 million so'mdan kami bor ekan. 8 ta ona bolani. 8 ta ona bolani. Ha-ha. 8 ta ona bolani. Bo'g'ozlarga aka. Bo'g'ozlarga 23 dan aka. 23. 2 million 300 dan yana tushib berasan, xudo xolasa. Ena bolalarga 2.5 milliondan ozmozdan o'tib beraman. Gap yo'q, mana. Bollari qadarkaga aka. Bollari qadarkaga gap yo'q, zo'r. Ashqozlar bo'g'ozni 1 oy, 1.5 oyda 1.5 milliondan sotadi. Albatta, xudo xolasa. Ha-ha. Bular birinchi bo'lishlar, aloqaga chiqib olasizlar. Gap yo'q. Bu ham o'sha dostavkasi aytib o'tganimizda. Dostavkaga vodiy bo'yicha bepul aka, vohaga aka kelishilgan holatda aka. Yeb ichi sog'ligiga xudo xolasa. Yechisi 15 kunga aka. 15 kunga. Garantiya aka mana. 8 ta bo'ladi. Mana qo'zni qana mana. Qani? Sog'lisi bo'ladi aka. Mana mana. Qo'zni ko'ryapsizmi? Juni olinmaydi buni aka. Mana aka qo'zni. Mana mana shu qo'zni bo'lasiz aka. Qaysa? Ha, kattani. Ha. Bitta qo'ydi bolasi aka. Qani ichini bitta ko'rib. Mana aka, tumshug'oqni ham ko'rib qo'yishyorsiz. 6 ta, 3 ta, 3 ta. 6 ta. Ha, ha. Mana shu qo'y oddiy misol bo'g'oz bo'lsa, xalqimiz 2200 ming, 2300 mingdan olyapti. Ha, ha, olyapti. Men shu narsani shuni nima qilib beraman? Bolasi bepulga. Ochiga. Gap yo'q. Bir hafta 12-15 kunga garantiyasi bor. Mamon yetmay qolgan pulni ham beraveradi. Gap yo'q. O'zimiz territoriya. Ha, ha. Sizlarda bo'lib to'lash naqa nima yo'q, faqat naqd. Bo'laradi unaqasi ham. Ha, variantga ham kelishaveradi. Kelishaveradi. Yo'q, gap yo'q. Mana variantga ham kelishaveradi aka. Hurmatli o'g'lonlar, aloqaga chiqaverasizlar. Ali, variantga kelib turib, 2 millionni qo'yib 3 millionga sotish bo'lmaydi. Qatorga beriladi, 5-400 ming, 1 million 700 ming desang, olib kelib beraveradi aka. Shu o'zimizning vodiy bo'ylar. Vodiy bo'ylar. Pasportni tashlab ketsa? Ha, pasport Kesinlikle kullanılır bozdu. Gel yok bana. 8 tane bula. 4 tane boğaz koy. Narlarını eğitip öttük. Alakaya çıkıyorlar. 2-3 tuğuş ki 3-3 tuğuş. 3 tuğuş. 4 tane boğazın 1-3 tuğuş. Ha ha. 7 tane boğaz. 1 hafta ya 10 gün etrafında. 10 gün ağa bağa tuğa da. Gel yok. Hoş bana kurmatla onu çıkıldan ki genç yortu bir. Şimdi kiyingi partiyasını yapıp çıkalımız. Ama da okulası. Boğazlarını yapıp çıkalımız. Kiyingi partiye bana. Alakaya çıkıyorlar. Kurmatla bunu açtılar bana. Kiyingi boğaz partiye çıkıyordu. Mana ko'rib turibsizlar. Ular kattaroq variant ekan-a, aka? Kattaroq variant. Kattaroq qo'ylar ekan. 4 ta bo'g'oz qo'y navallashda ko'rildi-yu. Ha, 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 ha. Ajratib yotmadik, shu bu qo'y soni 22 ta edi, 4 tasi o'tib ketibdi. Ha, ha. Ular ham shuni partiyasidan. 22 ta qo'y, bitta qo'y. Ha, ha. Ular qachonga ko'payishadi endi? Bular xudo xohlasa fevralda oxiriga. Yanvarga ham bor, fevralga ham bor. Fevral Martga o'tmaydi qo'ylar. Ha, uzoqi yanvarding? Uzoqi fevral. Uzoq, ha, fevral degan. Uzoqi fevral. Ha, ha. Sizdan bir boshqa mana sizlar ekan. 4 ishdan. 4 ish, ha. Ut ut ut. 3 yapti. 4 ishdan. Mana aka, anasi tonni qaradimi qo'ylar. Ha, ha. Mana shu qo'ylarda yuni olmaydi aka, toza qo'yadi. O'zlar tushib ketading, ha, ha. Mana aka, ishi. 4 ta aka. 4 ta. Xolajonni ko'rsataman aka men. Xolaj bizdan nima bo'lmaydi aka. Ha, ha. Mana shu tumshug'oqni ko'rsating. Bo'ldi, ashi. Odamlarimiz nima o'qmasin. Tumshug'oqlar yashi katta deyshada. Yashi katta deydi. Ha, ha. Mana tushdi aka 6 ta. Shu 6 ta. Mana 6 ta 3 turish. Ha, ha. 6 ta. Ularga narx qana aytamiz endi aka? Qaysi egiz? Mana shu bitta qo'ydi bolasi. Mana shu bitta. Ha, ha. Bitta. Mana shu ikkita mana. Mana shu ikkita. Mana shu qo'y egiz qo'y. Egiz qo'y. Inasi bitta. Inasi bitta qo'yam shu 3tasi. 3ta. Ya'ni 3ta yanamas. Voy yanamas. Voy. Mana shu qo'y bitta egiz. Ha, ha. Narxi. Aka endi narxini aytamiz endi buni. Narxlari. Aka narxlari aka 2.5 milliondan kami bor aka. 2.5 milliondan o'tib beradigan joyi bor ekan. Hurmatli o'g'lonlar, mana. Siz aka mana shu tug'ilmagan hali mana. Mana mana shu qo'yda tug'ilmagan. Mana aka hali qo'zi. Hali qo'zi, kuragi. Bo'g'ozdi. Ha, ha, bo'g'oz. Endi xudo xolasa egiz tug'ishi mumkin. Xudo xolasa 3 ta qo'y, 1 ta qo'y bo'ladi. Ha, ha. Ya'ni inasi bitta ekan, gap yo'q. 2.5 milliondan kami bor deyapsa? 2.5 milliondan kami bor. 2.5 million so'mdan kami bor mana. 22 ta soni. 22 ta. Agarda o'sha bitta joyga olmasa, ancha xudo xolasa kelishtirib, dostavkasini ham qilib beriladi. Bitta olaman desa aka, hammasini aka. Dastavkasi bor. Dastavkasi bor. O'zbekiston bo'yicha yetkazib berilaveradi ekan. Aloqaga chiqaverasizlar. Xo'sh. Bu hali nima biz? Isori, hali naqa qirg'izniki, vohaniki deb maqtamaymiz. Ha, ha. Bu qo'ylar aka o'zimiz shetti qo'ylari. Shetti qo'ylar. Lekin aka isori qo'y bitta yo'q. Yo'q, ha. Yo'q aka. Qasam ichib bunaqa sotish kerak yo'q. Mana shu qo'ylar aka ukol-bukol hamma yo'q bo'lgan aka. Ha, yemlanib turibdi aka. Yemlamalari bo'lganda. Ha, ha. Mana shu qo'yim egiz qo'y aka. Mana shu qo'y xudo xolasa bugun erta tug'adi aka.
Bu da halası. Yaşları kanak ake bulardım. Kozu çiğ yordun. Çiğ yorma gene ake hala. Kozu yagen. Canavar. Bana hala seniz turuşu ki hala seniz kilege kilişiyle uğradık. Ake kilas kança çıkardı bulardım. Kilasın 50 kilodan tepede ake. 50 75'li ortası da mı? Ya 50 bilen 60'li ortası da. 50 bilen 60'li ortası da. Ake yine hala yine bas. Bulardı maaşlardan da otasını şu an hapki gelmez. Ha. Bu kadar dekancılık koyularımdı bolları, otken elgi kozularım açtı. Ha ha. Lekin otasını ağdan yapıp geldin? Otası ağdan gelin. Kırıstan'dan. Onaları bas. Otası ağdan gelip durup kuş gelmiş. Ha ha. Aş kozularını, kuş kollak, sarı kozlu, kozlu. Sarı kozlu. Hani çiğ olmuyor mu kozlu bana? Hani? Hali buzu var mı? Hani hani hani. Hani kozlu çakça. Ha ha. Yok. Hani kozlu çakça. Şunarlı. Bunlardan her kanak indik ya? Bunlardan ki 4 milyondan kamil olarak ya. Törmü... Zotka. 3 milyon yiyen var. 2 yarım milyon yiyen bozordu. Yani koydu çünkü adam alardı. Ha, kep kursa ya biz farka boradı. Ha ha. Matlı olmaçla kep kursa. Kette. Bençe kette. 4 milyon sumdan kemi var. Halası o şey itkemizde torazgayım kelişil uğradı. O da halası. Torazgayım kelişil uğradı. Gel yok. Kupra kendi bunu o şey zotogane olsa. Zotogane alışveri bu koydu. Ha ha. Bu koydu hobbilik ya mesela. Ana kanı canavardır. Hali kozca. Hali kozca. Hali kozca. Şey çıkanı yok. Çıkanı yok. Hali yem görmeyken. Kuru kot bile tağdan geldim. Ha ha. Tağdan ki kuru kot yedirdi bana ki. Ha şu. Maaşlarım az neye yürüttü? Maydala bir yapsın mı? Ha, yemin yok ki. Ha ha. Yem vermeyen yok. Ha yüzük kesin yemeği yok. Eğer de türden türden makke yaptırsa. Ha ha. Gazını gösterdi. Gazını zor gösterdi. Gel yok. Yani hani böyle Afganistan'ın ot kizirgen var. Tacikistan'ın ot kizirgen var. Yolun gelmesi gerek yok. Ha ha. Peki otasıp şu oradayı böyle Tacikistan'ın ot kizirgen var. Nima bo'lgan? Gibrid bo'lib chiqishgan. Ko'payishgan. Ha ha. Gap yo'q. Qo'ylar aka, demanda qo'ymasin. Bozorda bor, 1.5 millionga ham qo'zichoq bor, 2 millionga ham bor, 1 millionga ham bor, 4 millionga ham bor. Holatiga qarab. Yozish mumkin. Aniqa katta qo'y beradi-yu, 40 kilolik qo'chqor beradi deyish mumkin. Lekin hozir mana shu narsa so'ysa ham 30 kilodan go'shti bor, lekin bu zotga. Zotga, urug' ekan. Ha ha. Urug' aka. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha yordam berdi. Katta va kamchiliklar bo'lsa albatta uzr so'raymiz. Manzil eslatib o'tamiz, Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumani, Qumariq qishlog'idan bo'lyapti. Lokatsiyasi hozir Telegram kanalimizga tushdi. Telefon raqamingizni bitta aytib ketasiz. 97lik 205 05 05 11 ga aloqaga chiqaverasizlar. Mana Bug'oz Qo'chqor, keyin o'sha ina bola hammasidan bor ekan. Xudo xolasi akamiz qo'zilarni ham olib kirishni boshlaysa. Xudo xolasi aka bir oy, 1.5 oy, 2 oy akaga qo'zilar tushdi boshlaysa, sochishni boshlayman. Ha ha, gap yo'q. Aloqaga chiqaversa, to'g'rilanib. Sizlar normal narsa qilinmagan aka. Shunday kelgan-a? Shunday icha ko'rsatilyapti. Ha ha. Hali aytadi, onangni otangga pardosi ko'rsatmaydi-ku. Biz pardosi ko'rsatyapmiz aka. Qani inamizni bas. Prosta qo'ylarimizni. Gap yo'q. Zo'r. To'g'ri gapda aka. To'ppa to'g'ri. Ha ha. E'tiborlaringizga kattakon rahmat. Bo'lsa agar maza qiladi. Mhm.